2 kunlik mehmondorchilikdan so'ng mezbonlik bayroqchasini Maftunaxon qo'lga kiritdi. Aytishlari bo'yicha, bugun tayyorlamoqchi bo'lgan taomlari boshqacha va takrorlanmas bo'lar ekan. Bugungi menyulari qanday bo'lishi ijodiy jamoamizni ham qiziqtirib qo'ydi. Hammaga qiziq bo'lsa kerak deya savol-javoblarsiz kuzatishga qaror qildik va bozorlik sari yo'l oldik. Kelayotgan bayramingiz barchangizga muborak bo'lsin. Bugun biz Olopazanda uchun bozorga qilgani keldik. Yana bir bor ko'rishib turganimdan xursandman. Qizlarni yuqori kayfiyatda kutib olishga harakat qilamiz. Va albatta mazali taomlar bilan. Ketdik. Bugun sizlarni arminskiy ovqatlar, ya'ni chechenskiy ovqatlar bilan hayron qoldirmoqchiman. Juda ham zo'r chiqadi, xudo xolasa. Endi taomimiz uchun pomidor va bulg'ori qaramtilini xarid qilamiz. Tayyor o'lchangan ekan. 1.2 mas. Tushib ketmaydi-yu? Tayyor o'lchangan. Salat var gibi. Anneyende tavuğumuz için koş ocağını baramız. Lakım koşu anı, yumuşa ocağı. Salam aleyküm. Menge qovurış kişiden koş gerek, lakım li joyidan, koş li joyidan. Lakım ben süyeli bu mu? Yok yok, süyeli bu mu? Kaçeli bu mu? 39 yana 40. Mama ben yetedi leken. Yok, bu zaman orkası ya. Çok pişart demezsin sizge? Yok, mama çok pişart demez. Ana endi shirinligimiz uchun sut mahsulotlarini olgani boramiz. Biz bozorligimizni yakunladik. Uyga borib endi mazali taomlar tayyorlashni boshlaymiz. Bozorligimiz juda ham zo'r bo'ldi. 12 daqiqada bozorlik qilishga ulgurdim. Yaxshi. Lekin menga yoqdi. Bana biz oshxonamizga kelib oldik. Endi birinchi bo'lib shirinligimizni tayyorlashimizni boshlaymiz. Birinchi bo'lib shirinligimizni kremini tayyorlaymiz. Krem uchun bizga quyultirilgan sut kerak bo'ladi. Quyultirilgan sutning ustidan pishloq solib olamiz. Va
qaymoqni ham solib oldik va buni endi mikser qilib aralashtiramiz. Cheesecake uchun tayyorlangan kremimiz tayyor bo'ldi. Kremimiz quyuq holatga keltirildi. Keyingi bosqichimizga o'tamiz. Kremimiz tayyor, uni muzlatkichga qo'yib qo'yamiz. Shirinligimiz uchun gelatin eritib olamiz. Bu uchun bizga 100 gram qaynoq suv kerak bo'ladi. 100 gram, ya'ni bitta pachkadagi gelatinni sovuramiz. Gelatinimiz qotgunicha chetga olib qo'yamiz va pishirilgimizning pechenye qismiga o'tamiz. Pechenyelarimizni maydalab oldik va bunga endi eritilgan saryog'imizni qo'shamiz. Buning uchun bizga saryog' kerak bo'ladi. Saryog'imizni ham eritib oldik, endi buni pechenyelar bilan aralashtiramiz. Pechenyelarimizni maydalab aralashtirib olamiz, chunki bo'langandan keyin katta-katta, ya'ni katta-katta pechenyelar qolish kerak emas, juda ham xunuk bo'lib qoladi. Keyin ham chiroyli chiqmay qolishi mumkin. Shuning uchun saryog' qo'shgandan keyin pechenyelarimizni aralashtirib olishimiz kerak. Pechenyelarimiz tayyor bo'ldi, juda ham yaxshi uvalandi va ularni endi qolipga tayyorlab olamiz. Stakan yordamida tekislab bosib chiqamiz. Pechenyamizni mana qolipga ham qotirib oldik. Ana endi biz ustiga tayyorlagan muzlagan kremimizni solib olamiz. Aytgancha kremimizni solishdan oldin uni gelatin bilan aralashtirib olamiz. Gelatin qo'shilgan kremimizni mikser qilib aralashtirib olamiz. Shirinligimizni qochishi uchun muzlatkichga qo'yib qo'yamiz. Biz ikkinchi taomimiz uchun go'shtni to'g'rab olamiz va qovuramiz. Go'shtlarimizni to'g'rab oldik, endi navbat piyozga. Piyozlarimizni to'g'rab oldik, endi navbat bulg'ori qalampiriga. Bulg'ori qalampirlarimizni to'g'rab oldik. Endi navbat sarimsoq piyozga.
Sarımsoq piyozlarimizni to'rab oldik. Endi navbat kartoshkaga. Kartoshkalarimizni to'g'rab oldik. Endigi navbat bizda pomidorga. Pomidorlarimizni, ya'ni tabiiy, naturalni qilib qovurib olamiz. Chunki ovqatimiz juda ham qizarib chiqishi kerak. Pomidorlarimizni mayda qilib to'rab olmaymiz. Pomidorlarimizni ham to'g'rab oldik. Endi navbat qovurishga. Birinchi bo'lib go'shtlarimizni qovurib olamiz. Endi bizga qovurishda sariyoqlarimiz kerak bo'ladi. Endiki navbatimiz piyoz solamiz. Piyozlarni ham chiroyli qilib yaxshi qovurib olamiz. Piyozlarimizni solib qovurdik. Piyozlarimiz qizardi tobada va bulg'ori qalampirni ham solib olamiz. Bu taomimiz arman millati juda ham sevib iste'mol qiluvchi taomlardan. Nomi ham juda ham ajoyib. Chashashuri. O'ylaymanki, bizning ham mehmonlarimizga yoqib qoladi. Tayyorlab ko'rishingizni maslahat bergan bo'lardim. Kartoshkalarni ham solib oldik. Taomimizga kerakli ziravorlarni solib olamiz. Birinchi bo'lib tuz. Tuzni iloji boricha me'yorib solganingiz yaxshi, chunki ichida go'sht borligi sababli ovqatingiz sho'r bo'lib qolishi mumkin. Suyuq ovqat emas, quyuq ovqat bo'lgani uchun iloji boricha tuzni sal me'yorida solavering. Taomimizning mazali qismiga ham yetib keldik. Mazali qismini yanada mazali qiladigan bizning sariyog'imizni chashashuri taomimizga sariyog' qo'shib olamiz va suv qo'shamiz. Biroz sekinroq pasaytiramiz va gaz qo'yamiz. Menga qarab ishlayapti bu. Endi buni dimlab qo'yamiz. Qaynab chiqunga qadar biz ko'katlarimizni to'g'rab olamiz. Taomimiz ham qaynab chiqdi. Ana endi bunga ko'kat va sarimsoq piyozlarini ham solib olamiz. To'g'ri suvi qolmaguncha dimlab qo'yamiz. Ana endi ikkinchi taomimiz turkcha sho'rvani tayyorlashni boshlaymiz. Bizga bunda hozir go'sht kerak bo'ladi. Go'shtimizni mayda qilib to'g'rab olamiz. Va tovamizga yog'ni solib qizdirishga qo'yib qo'ydik.
Go'shtlarimizni mayda qilib to'g'rab oldik. Endi buni guruchimizdan suv bilan aralashtirib qo'shib olamiz. Bitta dona tuxumimizni bizada hozirgi turkcha qatig'imizga qo'shib aralashtirib olamiz. Aralashmamizni guruchimiz qaynab turgan holatga solamiz. Qaynab turgan sho'rvamizga mayda qilib to'ralgan go'shtimizni solamiz. Yalpizimizdan solib olamiz. Sariyog'imizga yalpizni qo'shib qovurib olamiz. Juda ham zo'r ta'm hammasini beradi. Nima deydi? Bizda mayda ziravorlar, yana nimadirlar qo'shimcha narsalar qo'shishingiz shart emas. Shunaqangi o'zi ta'mi zo'r bo'ladi. Eng yoqadigan tarafi mana shu joyi bo'ladi. Juda ham zo'r chiqadi. Menga yoqadi shu joyi. Turkcha sho'rvamiz tayyor bo'ldi. Endiki navbatimiz salatimizni tayyorlashni boshlaymiz. Bizga buning uchun dudlangan kolbasa kerak bo'ladi. Endiki navbatimiz salatimizning krab tayoqchalariga. Bularni ham uzun-uzun tayoqchadek to'rab olamiz. Krab tayoqchalarini to'g'rab oldik. Endiki navbatimiz jo'xor donachalariga buni aralashmamizga solib olamiz. Salatimiz ichiga ukroplarimizni mayda qilib to'g'rab solib olamiz. Va salatimiz uchun pomidorni ham bir tayoqchadek qilib to'g'rab olamiz. Navbatimiz bodringga. Bodringni ham mayda qilib tayoqchalardek to'g'rab olamiz. Salatimiz tayyor bo'ldi. Endi qizlarimiz kelganda salatimizni mayonezlarini aralashtirib yonligiga tortamiz. Biz esa oshxonadagi barcha ishlarimizni yakunladik. Endi mehmonlarimizni kutib olishga tayyorgarlik ko'ramiz.
To'g'risini aytsam, Olopazandan kuzatib boraman. Olopazandada ko'proq bir xillik bo'lib qoldi deb o'yladim. Menimcha, lekin bu safar yengillik kiritaman deb hammaga aytganim uchun yengillik kiritdim. Turk, arman millatiga mansub ovqatlarni tayyorlaganimdan juda ham xursandman. Ko'nglim to'ldi. Ko'nglim yildagidek chiqdi. Soğuk kunlarda issiq choy bilan mehmonlarimizni kutib olamiz. Azizlar, barchangizga yaxshi kayfiyat tilagan holda bugun ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Sevimli telekanalda Olov Pazanda reality show'sining 93 mavsumi va biz bugun 3-chi kundamiz va Maftunaxonning xonadonlarida mehmondamiz. Qizlar, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi keldinglarmi? Kayfiyatingizlar? Alo darajada. Juda ham yaxshi va bizni bugun yetib kela olmagan ishtirokchimiz yetib keldilar. Ular bilan tanishib olamiz. Go'zalim, ismingiz? Shahzoda. Shahzoda, familiyangiz? Ergashova. Ergashova, turmushga chiqmagansiz hali? Yo'q. Xush kelibsiz. Rahmat. Qizlar, boshlaymizmi? Boshlaymiz. Juda ham yaxshi. Maftunaxon, keling. Voy, Maryam opa, ko'rinishingiz bugun juda ham chiroyli. Rahmat. Bugun kayfiyatim juda ham a'lo darajada. Azizlar, qadrli tele tomoshabinlar, men bugun Bollywood Battle'da eng go'zal ayol nominatsiyasi bilan taqdirlandim. Shuning uchun kayfiyatim bugun a'lo darajada. Rahmat. Tabriklar. Rahmat, rahmat. Kelasiz Maftunaxon? Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Va alaykum assalom. Qalaysiz? Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Hozirlar yaxshi keldinglarmi? Rahmat. Qo'y. Men sizga hayajonlanib choylarim to'kilib ketyapti. Bugun juda ham go'zallashdi. Rahmat, rahmat, rahmat. Nima sababdan? Sababini aytib oldim. Bugun men eng jozibali ayol nominatsiyasi bilan taqdirlandim. Dunyodagimi? Xudo xolasa unisiga ham chiqamiz. Ishonaman sizga. Rahmat. O'zbekimiz ayollari sizni go'zalliklaringizdan ham. Aha. Nima deydi? Havas qilishsin. Rahmat. O'zingizga ham ko'rinishingizga bugun gap yo'q. Juda ham chiroyli bo'lib ketibsiz. Xo'p, Maftunaxon, taomlar necha soatda tayyorlaysiz? Taomlarimizni 2 soatda tayyorladim. Juda ham yaxshi. Bozorlik ровно 400 ming so'm bo'ldi. Daqiqa? 12 ming. 12 daqiqada qilib oldik. Juda ham yaxshi. Vaqt o'tkazmaymiz. Choyimizni qoldiring. Salatimiz tayyor. Tayyor. Juda ham yaxshi. Oling panizingizni. Siz salatga tayyorgarlik ko'ravering. Men esa qizlarni choy bilan mehmon qilib turaman. Boravering. Sovuq kunda qaynoqqina choydan yaxshisi bo'lmasa kerak, menimcha. Albatta, sizning qo'lingizdan yanada mazali. Voy, go'zalim man, oling. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Xush vaqt bo'ling. Keling, yo'q, stolimiz kichkinroq emas-ku, o'zim yordamchi bo'laman. Yashing qizlar, olinglar. Salatimizning nomi? Salatimizning nomi? Anaqa. Etini chiqib qoldi. Nima edi salat nomi? Krab. Xo'p, salatimizning nomi? Salatimizning nomi krab tayoqchalari. Krab tayoqchalardan tayyorlangan salat. Juda ham yaxshi. Qizlar, olinglar yoqimli ishtaha. Sizlarga ham yoqimli ishtaha. Rahmat. Ikkinchi taomga tayyorgarlikni boshlang. Xo'p, bo'ladi. Qizlar, yoqimli ishtaha, olinglar. Zaynabxon, har doimgidek yemayapsiz. Yedingizmi yo hali ish davom ettirasizmi? Yed, davom ettirasizmi? Oling, davom ettiring. Dinoza? Ho. Qanday chiqibdi? Mazalari joyida. Kamchiliklari yo'q. Kamchilik yo'q. Kamchiligi yo'q. Ta'mi joyida. Ta'mlari joyida. Xo'p, oling yoqimlisini. Shahzodaxon? Salat juda ham mazali, lekin ichidagi kolbasa mahsuloti ozgina yirikroq to'g'ralgan. Yeyishga noqulay. Yeyishga noqulay. Qolgani? Qolgani juda ham mazali. Oling, go'zalim. Zaynabxon? Yaxshi. Yoqdi.
Kamchiliği var mı? Yok. Surxondaryo saldiga o'xshabdi. Yo, Surxondaryoda siz oldingi safar etganingiz bizda asosan o'sha go'sht yeyiladi. Men savol bermoqchi edim. Shu salatlaringizda sabzavotlar bo'ladimi yo salatlarni ham faqat go'shtdan qilasizlarmi? Yo, bo'ladi. Bo'ladimi? Chunki ahamiyat beraman-da, siz salatlarni unaqacha yemaysiz. Men aytaman, go'sht faqat salatlarga go'shtdan iborat bo'larmikan? Agar ko'rgan bo'lsangiz, siz chiqqan mavsumda men ijtimoiy tarmoqlardan kelgan kommentariyalarni o'qidim va ko'p negativlarga uchradingiz. Sababini aytingmi yoki zam bildingizmi? Yo, e'tibor qilmaymi? E'tibor qilmaysizmi? Yo, endi o'tda e'tibor etyapsiz. E'tibor qilinadigan kommentariya bor, e'tibor qilinmagan kommentariya bor. O'sha yerda ko'p surxondaryoliklar yozishgan. Bo'lmagan gap, biz tovuq go'shtini yeymiz. Nega bu qiz unaqa deyapti? Chunki siz umuman surxondaryoliklar tovuq go'shti yemaydi degansiz. Bilasizmi? Tovuq go'shti yeyiladi, yeyilmaydimiz. Aha. Tovuq go'shtlar yeyiladi. Ha, demak uyda fabrikaniki emas. Uyda o'zingizlar boqqan tovuqnikini yeysizlar. Deylik do'kondan sotib olib, yo'q. Nega? Suniy tarzda boqilgan. Suniy tarzda boqilgan. Babingizda ta'mi yo'q. Tushunarli. Va bu safar ham menimcha Zaynab xon yana bir ajoyib kommentariyalarga ega bo'lasiz. Men bunga 100% ishonchim komil. Xo'p qizlar, yoqimli ishtaha. Azizlar, biz esa navbatni ikkinchi taomga beramiz. Maftunaxon ko'rinishlaridan juda ham pozitivni qiz ko'rinadi. Har doimgidek kelmagan ishtirokchilar o'rniga ham bugun qolgan qizlarga nisbatan nohaqlik bo'lmasligi uchun o'zim baho beraman. Salatga keladigan bo'lsak, salat menga yoqdi. Kam ko'st yekiladigan bo'lsak, qizlarning haqqini yemay, o'sha kolbasani to'g'ralishida ozgina e'tiborsizlik qilganlar. Lekin ta'miga solishtiradigan bo'lsam, bahoni tushiradigan darajada inobatga olmayman. Salatlari menga yoqdi. Undan kamchilik topolmadim. Hammasi ideal darajada. Salat juda ham mazali, lekin bitta xato, kolbasa mahsuloti juda ham yirik to'g'ralgan. Lekin hammasi zo'r. Bu kamchilik. Salat yoqdi, kamchilik topmadim. Mazasi yaxshi. Albatta, salat o'zimga juda ham yoqdi. Xush kelibsizlar. Xush vaqt bo'ling, yashang. Oho. Olinglar qizlar. Yashang taomimizning nomi turk sho'rvasi. Turk sho'rvasi. Albatta. Ikkinchi taomimizda turk oshxonasiga murojaat qildingiz va shu taom hosil bo'ldi. Albatta, shu hosil bo'ldi. Bugun bir ikkita millatni, ya'ni ovqatidan tayyorlaganman. Juda ham yaxshi. Keyingi taomlarimiz menimcha sizlarni hayron qoldiradi. Rostdanmi? Bo'ldi, bo'lmasa. Qizlar, sovmasin, yoqimli ishtaha. Sizga esa uchinchi taom uchun ruxsat. Xo'p, yoqimli ishtaha. Rahmat. Men Turkiyaning hamma taomlarini yaxshi ko'raman. Ko'rinishidan balkim kashaga o'xshaydi, o'zimizdan shirguruchga o'xshaydi, lekin ta'mi umuman boshqa. Zaynab xon yeying. Oling. Ne yemayapsiz? Men bugun bu mavsumda faqat Zaynab bilan olsam kerak. Nega yemayapsiz? Nega olmayapsiz? Qilib. Xo'p. Ta'rif berasizmi? Yeb ko'rmadingizmi? Yo, yeb ko'rdim. Xo'p. Yoqmadi. Ta'rif bering, go'zalim. Nimasi yoqmadi? Tuzi past. Xo'p. Quyuq bo'lib qo'ygan. Turk sho'rvasi dedi o'zi, lekin bu sho'rva emas, quyuq bo'tqa bo'lib qo'ygan. O'shaning uchun menga uncha manzur kelmadi. Oldin bu sho'rvani ichib ko'rganmisiz? Ha, ichib ko'rganman. Ichib ko'rgansiz. Oldingi isi qanaqa edi? Suyuqroqmi yoki quyuqroqmi? Suyuqroq edi. Suyuqroq edi. Tuzi past. Men bundan keyin Olov pazandagi sizni taklif qilishadigan bo'lsa, to'rtta ishtirokchidan iltimos qilaman, faqat Surxondaryoning taomlarini tayyorlanglar. Bo'lmasa Zaynab xonimdan past baho olishingiz mumkin deyman. Xo'p, oling. Yoqimli ishtaha. Shahzoda? Taom mazali, lekin mehmondorchilik uchun deb o'ylamayman, chunki bu taom hammaga ham yoqavermaydi. Oldin ichib ko'rganmisiz? Yo'q, lekin. Oldin ichib ko'rmagan. Yo'q. Xo'p, ta'michi? Ta'mi mazali. Tushunarli. Oling. Dilnoza xon. Tabii. Qalay bo'pti? To'g'risi bu ovqatni mazasiga tushunmadim. Ну, может, o'sha shunaqa tayyorlanar. Ну, men tushunmadim bu ovqatni mazasiga, menga uncha yoqmadi. Xo'p, ta'miga tushunmagan bo'lsangiz, go'zalim, bunda yeyishni davom ettiring va o'z fikringizni kameraga yolg'iz qolganda aytasiz, chunki tushunmadim degan fikringizni men qabul qila olmayman. Ha. Oling, yoqimli ishtaha. Voy dod. Azizlar, navbat 3-taomga.
ikinci taomga keladigan bo'lsak, turkcha sho'rva dedilar. To'g'risini aytadigan bo'lsam, turk taomlarini men juda ham ko'p iste'mol qilganman va bilaman. O'sha qizlar aytganidek bo'tqa bo'lib qolgan degan fikrga qo'shilaman. Lekin ta'mi ajoyib. Va mehmondorchilikka to'g'ri kelmaydi deyshtiyu, yo'q. Bu mehmondorchilikka to'g'ri keladi turk xalqi uchun. Chunki biz bu taomni yaxshi bilmaganimiz uchun bizga ko'rinishi ozgina boshqacharoq tuyuladi. Shuning uchun men bu fikrga qo'shilmayman. O vaqtlariga men to'g'risi tushunmadim. O'zi shunaqa tayyorlanar, lekin men uni mazasiga tushunmadim. Menga uncha yoqmadi. Ovqatlari bo'tqa ko'rinishiga kelib qolgan. Turk sho'rvasining mazasi yaxshi ham, yomon ham deya olmayman, chunki uncha tushunmadim mazasiga. Mehmonlarga tortiladigan taom deb o'ylamayman. Turk sho'rvasi deb o'zi olib kirdi. Agar turk bo'tqasi deb aytganda ham tushunardim. Sho'rva deb aytdi. Juda ham quyuq, sho'rvadan asorat ham yo'q. Ham sovuq olib kirdilar, ham tuzlar yo'q. Menda xafa bo'lmasinlar, to'g'risini aytaman, yolg'on gapira olmayman. Sho'rvanga vobshe men o'zimga yoqqanidan yana tayyorladim de, shunaqa. Chunki men bundan ichganman de oldim. Xush kelibsizlar. Xush kelibsizlar. Keling, men yordamlashaman. Hozirman, sizga. Mana bu sizlarga hayron qoldirayotgan taomim. Bu nomi nima taomimiz ana? Jashashuli. Kim? Hop, taomimizning nomi? Bu taomimizning nomi chashashuli. Chasha chash. Ay, qo'yinglar, men otini aytishga qiynaldim-da. Taomimizning nomi chashashuli. Cha-cha. Ey, qiyin ekan, mayli, xullas ovqatda. Xo'p, qizlar, nomini aytish qiyin ekan, xullas men ayta olmadim. Birinchi marta bo'ldi, birinchi marta tatib ko'ramiz. Olinglar, yoqimli ishtaha. Siz esa shirinlikka tayyorgarlik ko'ravering. Ha. Boring. Chashash, chashashuli dedilar, nima dedilar? Chashashuli. Ah, xudo, olinglar, yoqimli ishtaha. Nima sonlashmasam, ta'miga tushundingiz? Tushundim. Qalay bo'pti? Bu ovqatda mazalari zo'r, yengillik bo'ldi bizaga. Menga mazalari yoqdi. Kamchilik? Kamchiliklari yo'q. Xo'p, ol. Shahzoda? Ovqat juda ham mazali. Bizaga ham yengillik bo'ldi. Kamchiligi bormi? Yo'q, kamchiligi. Xo'p, ol. Voy. Yaxshilab o'tirib oling. Zaynabxon, eshitaman go'zalim. Yaxshi? Nahotki. Nahotki. Yo, yoqdi menga. Kamchiligi bormi? Kamchiligi bo'ldi, kamchiligi yo'q. Menimcha, hozir bir narsa desam, bundan ham topib berasiz-a kamchiligi? Yo, bormi rostdan shunchalik sezilarli darajada? Ne, agar kartochkani uzunchoq qilib to'g'raganda, o'zimizni qavrma jarkob bo'lardi. Ha, o'shaning uchun shu tarzda to'ralgan. Shu jarkob bo'lib qolmasligi uchun bo'zalim. Oling, yaqinmishdan. Qizlar, olinglar, sovumasin, yeb qo'yinglar. Voy dot! Menimcha, Surxondaryoga borib, qaysidir mavsumni olishga qaror qildim. Ishoninglar azizlar, bomba mavsum bo'ladi. Bu surxondaryolik qizlarni 5 tasini o'tkazib qo'yib, ular bilan talashishni o'ylasam, voy, yana ham mana energiyamga energiya qo'shilib ketyapti. Sezib turganingizdek, hozir navbat chirinlikka. 3-chi taom xullas quyuq ovqat edi. Ismini aytishga qiynaldim. Ta'mi yoqdi menga, ajoyib. Zaynabxon kartochkani katta-katta to'raganlarida jarkob bo'lardi degan fikrni bildirdilar. Yo'q, menimcha jarkobga javnaqa o'xshamaydi. Boshqacha ta'm bor baribir. Yoqdi menga. Asosiy ovqatlari menga yoqdi. Undan kamchilik topolmadim, to'g'risi. Asosiy taom juda ham mazali chiqqan, yengillik bo'ldi bu. Mazasi juda ham mazali, bu hammamizga yengillik bo'ldi. Asosiy taomi arma millatiga mos taom deb nima qilib aytdilar. To'g'risi o'zimizda agar kartochkasida anaqa to'g'rashda farq bor. Buni o'zimizda qovurilgan jarkob yeganda bo'ldim. Mazasi yaxshi, kamchilik topmadim. Asosiy taomga kelsak, menimcha hammaga yoqdi degan umiddaman, chunki bu tayyorlanish jarayonida tezroq pishsa edi, tezroq yeb ko'rsam shu taomdan deb qiziqdim. O'ylaymanki, mehmonlarga ham juda ham manzur bo'ldi deb. Xush kelibsizlar, xush kelibsiz. Shu vaqt bo'ling. Oho, ko'rinishicha boshqacha-yu, qizlar olinglar. Sizni mandarin yoqtirishingizni bilib oldim. Bilib oldingizmi buni ham? Xo'sh, shirinligimizning nomi? Shirinligimizning nomi mandarin. Mandarin shirinligi. Yengillik bo'ldi. O'zingizga olib kelmadingiz, Maftunaxon? Mana oshxonada biroz ishlarim bor. Hop, sizlarga yoqimli ishtaha. Oxirgi payt hamma qizlar oshxonada yumushlarim bor deb qochishga o'rganib olishibdi, chunki bilishadi-da o'tirganligidan keyin
qonligini ichaman. O'tiring, qo'rqmang, ushmayman sizni. Qo'rqmayman. Ha. Ishlarim qolib ketdi. Xo'p, mayli, sizning ishlaringizni qo'ring, qiz sizlarga yoqimli ishtaha, boravering go'zalim. Rahmat. Olinglar qizlar, mandarin shirinligi ekan. Olib pazandada birinchi marta bo'ldi bu shirinlik. Xo'sh, Zaynabxon qalay chiqibdi? Siz bilan suhbatlashmaga juda ham yoqibdi. Uyalmasdan bemalol javob bering. Shirinlik qalay chiqibdi? Kamera bana yalnız koyan edin. Ne gendi? Marası iştim ki atı cevabı izi. Ya, yakşı. Yakşı bizi ne kamera bulan kalıp etmek çiğiniz? Koyun yaptı, kamera bulan. Hiç an de şu tetasız. Etin, marası kızı kılaman sizi fikrinizgi. Hoş, kaleye çıktı? Yoktu. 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 Yokmadı digenizden bir kıpçı ardı mı uzak? Şuradan yokmadı digenizde. Yoktu. Ne gendi kamera bulan koyan da bir ama cevabım mı dediniz? Şirin neyge tarif vermek için. Aşırda bir ürün tarif. Demek sizge yoktu? Yoktu. Hap, olin yokulmuş daha. Şahzada? Şirinlik cüdeyem mazeli çıkan. Reseptini alışam cüdeyem kokladım. Albatta reseptini alışız mümkün. Hakikaten albatta her doyum etten maştırakçıların fikrim umra. Lekin, ayyem yok. Olin yokulmuş daha. Nazıxon? Menge cüdeyem yoktu. Kırsa tutuk egenden ki odalarga borib reseptlerini alış niyetim var. Juda ham yaxshi. Qizlar, olinglar. Yoqimli ishtaha davom ettirib yeb qo'yishingiz mumkin. Shirinlikka keladigan bo'lsa, shirinlik ajoyib. Juda ham ajoyib. Ayniqsa kremi juda ham mayin va og'izga yoqadigan tarzda tayyorlabdilar. Ovqatlarning ichida mazali bo'lgani shirinliklari bo'ldi. Ovqatlardan ko'proq menga shirinliklari ko'proq yoqdi. Juda ham mazali bo'lib chiqdi. Shirinlik ham juda ham mazali chiqqan. Chiqishimiz bilan hozir retseptni olamiz. Juda ham mazali chiqqan. Shirinlik biroz ta'mlari yaxshi. Ko'rinishi yoqmadi. Sal anaqa oq pita deganda bo'lib turibdi-da. Bu ta'mi, mazasi, ko'rinishi yoqdi. Sal ko'rinishi mehmondorchilikka to'g'ri kelmaydi deb hisobladim. Shirinlikni Maryam opaga mo'ljallab pishirdim. To'g'risi, chunki ular mandarinni yaxshi ko'radilar. Shirinligi ham barchaga manzur keldi deb o'ylayman. Biz 4-chi kunda kim xonadonda? Shahzoda, sizning xonadoningizda ko'rishamiz. Albatta, bizning xonadonimizda mehmon bo'lasiz va shirin-shirin taomlar bilan mehmon qilamiz. Juda ham yaxshi. Juda ham yaxshi. Bugun 10 ballik baholash sistemasidan Maftunaxonga 9 ball berdim. 1 ball nega ayirdim? O'sha ikkinchi taom, turk taomini haqiqatdan ta'mi yaxshi, lekin butqa ko'rinishiga kelib qolgan. Shuning uchun xafa bo'lmasinlar. 1 ball ayirib 9 ball qo'ydim. Bugungi mehmondorchilik uchun kattakon rahmat. Kular yuzli bo'lganlar uchun rahmat. Maza qilib o'tirdik. Ularga 9 ball qo'yaman. Bitta kamchiliklari, ikkinchi ovqatlari butqiga o'xshab qolgan va mazasiga tushunmadim. Ularga mehmondorchilik uchun rahmat. Hammasi zo'r bo'ldi. Xursand bo'lib chiqib ketaman hozir. 10 ballik sistemada 8 ball qo'yaman. Kamchiliklari salatda yirik to'ralgan go'sht mahsuloti, turk sho'rvasida bu juda ham quyuq bo'lgan. Sho'rva emas, butqa ko'rinishida kirdi. Ular mana xafa bo'lmasinlar, boshqa taomlar juda ham mazali kirdi, bizga juda ham yoqdi. Mehmondorchilik uchun rahmat. 10 balli sistemada ularga 8 ball qo'yaman. Kamchilik ikkinchi taomi yoqmadi. Turk sho'rvasi dedi, butqa bo'lib qolgan. Ikkinchisi shirinlik. Shirinlik mehmondorchilikka mos emas. Qolgan hammasi chiroyli o'tdi. Mehmondorchilik uchun ularga kattakon rahmat. Bugun o'zimga 10 ball qo'yaman. Azizlar, 93-chi mavsumning 3-chi kunini ham chiroyli tarzda o'tkazib oldik. Biz siz bilan esa 4-chi kunda ko'rishguncha deb qolamiz. Har doimgidek oilangizga tinchlik, xotirjamlik hamroh bo'lsin. Hozircha esa xayr. Salomat bo'linglar. Men uchun bugun juda ham qiziqarli kun bo'ldi. Kun qana qilib tez o'tib ketganini bilolmay qoldim, chunki oshxonada ovqat tayyorlash menga yoqdi.